Assalomu alaykum do'stlar. Mana bu yangi videomizda sizlarga Nur Investning yangi ofisini ko'rsatmoqchiman. Xudo xohlasa biz yangi joyga ko'chdik. Yana ham kattaroq joyda xudo xohlasa sizlar bilan birga ishlashligimiz, sizlarga xizmat qilishligimiz yana ham qulayroq bo'ladi, yana ham zo'rroq bo'ladi degan umiddamiz. Hozir mana biz Nur Invest yangi ofisidamiz. Ko'rib turganingizdek bu holimiz. Holimizda birinchi kelganingizda administratsiyaga ko'zingizlar tushadi. Undan tashqari mana bu yerda kelgan klientlarni kutib olib suhbat qiladigan joyimiz. Va undan keyin sekin-sekin hozirlar bilan bitta-bitta xonalarda ko'rsatib o'taman xudo xohlasa. Sizlarga hozir birinchi navbatda Nur Invest analitiklari va treyderlar o'tiradigan xonani ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu ya'ni biz o'zimizni jamoa o'tiradigan xona. Ko'rib turganingizda ichki ko'rinmaydigan qilib qo'yganmiz. Qani ketdik. Xo'p, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, bir tarafda bizi analitiklarimiz o'tiradi, Nur Invest analitiklari bu tarafda bizi shu trading bilan shug'ullanadigan jamoa. Ya'ni ikki tarafga bo'lib olganmiz. Bir taraf fundamental analiz qiladigan analitiklar, bitta taraf ko'proq texnik bilan ishlaydigan treyderlarimiz bo'ladi. Shular ikkala jamoa fikr almashib birgalikda ishlashligi mumkin. Qolganini sekin kadrlar qo'yib yuboramiz, o'shanda to'liqroq ko'rib olishingiz mumkin. Nur Invest hozirgi paytda investitsion xizmat bo'yicha ishlab chiqayotgan produktasi mana shu jamoa qiladi. Bu jamoada har bitta jamoa vakilining o'zini kerakli vazifalari bor. Bir-biri bilan masalan bo'lishib olgan, kimdir risk managementga qaraydi, kimdir analiz qiladi, kimdir kerak bo'lsa investorlar bilan ishlaydi. Agarda shu investitsiya xizmatidan foydalanmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, bizga administratsiya qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. Pastda nomlarini chiqarib beramiz, xudo xolisi. Shu bog'lansanglar, biz investitsiya xizmatini to'liqroq tushuntirib beradi va biz bilan shu mana shu analitiklar qilayotgan analizlar bo'yicha birgalikda ishlashingiz mumkin bo'ladi. Mana sizlarga biz o'zimiz jamoa ishlaydigan xonani ko'rsatib o'tdik. Endi biz Nur Invest offline tarzda o'qiydigan o'quvchilarni xonasini ham bir qator ko'rsatib o'tmoqchimiz. Bu yerda nazariy bilimlar o'rgatilmadi. Kelgan o'quvchilarga polnisda biz kompyuter bilan ta'minlaymiz. Ya'ni shunchaki o'quvchi keladi, shu yerdan kerakli jihozlarni, instrumentlar hammasini olgan holatda bilimlarni olishi mumkin bo'ladi. Bu yerda o'sha internet bo'ladimi, kompyuter hamma narsa bilan jihozlangan. Nazariy bilimlarni olgan o'quvchilar keyin sekinlik bilan 2-oydan amaliyotga o'tishadi. Amaliyotda endi ular o'sha fond bozorida aksiyalarni olib sotishlik bo'yicha kerakli strategiyalarni qo'llab, savdolarni qilishadi. Kimdirlar demoda qiladi, kimdirlar real shotda qiladi, kimdirlar uchun biz prop shotlar beramiz. Ana o'shalarda ishlab, o'zlarining natijalarini ko'rsatishi mumkin. Hozir bularda chempionat ketyapti. Chempionatda yutgan g'oliblarga biz Nur Invest shu 2024-yil iyun oyida e'lon qilgan edik. 100 ming dollardan prop shot beramiz deb. Hozir mana shu jarayon ketyapti. Mana hozirgi paytda bular amaliyot vaqtida, amaliyotini hozir sizlar bilan bir qator ko'ramiz. Qanaqa atmosferada ishlashyapti, qanaqa holatda tahlillar qilayotganini kadrlar orqali sizlarga ko'rsatishlikka harakat qilamiz. Qani ketdik. Endi bu xonamiz do'stlar, investorlar bilan ishlanadigan xonamiz. Ya'ni investorlar kelsa, ular bilan alohida suhbat qilishlik uchun mana shu xonani tayyorlaganmiz. Ularga alohida komfort yaratib, ular bilan yopiq holatda, yopiq joyda gaplashishlik uchun xona qilganmiz. Bu yerda monitorda hamma narsalarimiz tushuntirib beramiz, prezentatsiya, kerakli ma'lumotlarni va bu yerda o'zimizning Nur Invest'ga tegishli bo'lgan sertifikatlarimizni hammasini shu yerga qo'yganmiz. Va bu yerda shaxsan o'zim o'tiraman, meni kabinetim bo'ladi. Shu yerda sizlar bilan agar investorlik qilmoqchi bo'lsanglar, gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Mana do'stlar, sizlar bilan Nur Invest ofisida ofis tur qildik, ko'rsatib o'tdik hamma joyda. Xudo xohlasa, sizlar keladigan vaqtga yana ham zo'rroq, yana ham komfortini yuqoriroq qilishga harakat qilamiz. Agarda Nur Invest jamoasida offline tarzda o'qishni xohlasanglar, bemalol adminlarimizga murojaat qilishingiz mumkin yoki bizni investitsion xizmatdan foydalanmoqchi bo'lsangiz ham adminlarimizga aloqaga chiqib, mana shu investitsiya xizmatiga qiziqayotganingizni, o'zingizni portfelingizni yaratmoqchiligingizni bildiradigan bo'lsangiz, biz sizga xudo xohlasa yordam beramiz. Sizlarni ofisimizda kutib qolamiz.